Nima deyapsiz? Siz menga javob bering. Qilgan ishingiz to'g'rimi, noto'g'rimi? Siz mani savolimga javob bering, iltimos. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Nima shu? Ya, assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Yaxshimisiz yana bir marta? Ha, nima gap, tinchlikmi? Tinchlik emas. Ha? Oldingizga tushdim. To'g'rimi boya? Tushdingiz, ha? O'zingiz aytdingiz, tepaga chiqing. Hamshiramiz sizga ukol qilib qo'yadi dedingiz. Qildilarmi? Qayerga qilish kerak edi ukolni? Yonboshingizga? Ha, buni qarang, mana buni. Ming bor uzrlar. 2 minut. Hozir 2 daqiqada olib tashlashadi. Ming bor uzr. Bo'linglar tez, bo'linglar.